Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Davom etamiz yana установка larda. Navbatdagi adresga ham mebellarimizni olib kelib, tugallab ham bo'ldik. Yotoqxona to'plamini olib kelganmiz. Samarqand, Pastrirg'on tomonga olib kelganmiz. Endi mebel haqida qissa-qissa qilib ma'lumot berishga harakat qilamiz. Shkafdan boshlaydigan bo'lsak, shkafi размер i mana bu uznasiga размер i 240, balandligi 217. Yonbosh kiyim sig'im размер i 50 santimetr. Endi ichki holatiga, ichki holat qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar klient xohishi sabab siz mebelni to'g'ridan to'g'ri ishlab chiqaruvchi sexni o'zidan olgan bo'lasiz. Ichki holati klient xohishi. Mana bu размер i mana bu tomon, narigi chetki qismi, ichki qismi bir xil. Размер i nisbatan uzunroq bo'lgan kiyimlar uchun. Buni bo'ldirsa ham bo'ladi. Nima deydi? Custom размер dagi qilib ikkiga bo'lib вешалка ni ikkita qilsa bo'ladi. Xohlovchilar uchun bitta uzun. Hozirgi holati ikki tomon ham uzun uzun qilib kiyimga moslangan. O'rta holati polkalik. Aytib o'tganimizdek, mebelni ichki xohish klient xohishi. Ichi qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar klient xohishiga qarab yasab beramiz. Kimgadir ikki tomon polka, o'rta вешалка bo'lsa ham, uni ham qilib bera olamiz. Aytib o'tganimizdek, ishlab chiqaruvchidan olgan bo'lasiz. Ichki размер и balandlik bu klient xohishi bo'ladi. Xo'sh, eshiklari 100% vakuumda. Mexanizmlari ham vakuumni har xil bo'ladi. Vakuumni ham qimmat, sifati kuchlirog'i ishlatilgan. Eshiklarda to'rttadan oshiq-oshiq qo'yilgan. Chetki qismiga keladigan bo'lsak, mana bu qismi PVH plastmassa, 70-80% mebelchi o'zi bu sohaga o'tib bo'lgan. Ko'chib ketmaydigan variantda. Mana bu umumiy holati. Divanga keladigan bo'lsak, divan porolon holatda qilingan, ya'ni matras emas, стульчик ni ustidagi porolon bo'ladi. Размер i 4-5 santimetr bo'ladi. Mana bu porolon. Divanni mana bu usti qismi ham xuddi shuni o'zidaqa. Matras bo'lsa 100 dollargacha разница qiladi pulida, matrasda 3 yil garantiyasi bo'ladi. Endi mebel rangida 20 xildan ziyod tanlov bor. Mana bu qosh qismini ham bemalol o'zgartirsa bo'ladi. Fasonini ham, и rangini ham. Sabab kimdir обой ga, и nima deydi, pardaga tushsin desa ham, uni ham o'zgartirib beraveramiz. Uchta sandiq ham bor. Sandiqda ham tuzilish, rangida tanlov bor. Xohlaganingiz 30 xildan ziyod sandiqda tanlov. Kimgadir oyoqchalik yo'qsa, bundan bu oyoqcha emas, o'zidan chiqqan. Kimgadir oyoqchalik xohlasa, uni oyoqchalik ham qilib bera olamiz. Ikkita tumbasi o'rta holatda, kichkina emas, katta emas, o'rta holatda qilingan. Mana bu uyga umumiy tushgan holati. Xo'sh, bizni adres Jizzax shaharining o'zida, pastda nomer qoldiramiz. Bemalol biz bilan bog'lanib, bundan tashqari sexni o'ziga ham borib заказ berishingiz mumkin. Sexni o'zida ham tayyor. Pastda sex, tepasida magazin qilib, klientlarga qulaylik yaratishga harakat qilyapmiz. Xo'sh, aytganimizdek, rangida, mebel rangida 20 xildan ziyod, sandiq rangida 30 xildan ziyod, и turida ham 30 xildan ziyod tanlov bor.